Скидка ni e'lon qilishga qilmanu, manzilimizni bilmaydiganlarga tushuntirmanmanu. 98 dollarlik скидка mizda manzilimizni aytib o'tib ketaman. Jar stadionni hammanglar bilasizlar. Jar stadionni shuni yonida tunikachalar bormi? Chorsu ориентир, Chorsu, Chorsu bozorini ichi emas, Chorsu. Yuring ko'chaga, manzilni tushuntirib o'tib ketaman sizlarga. Voy, bu скидка mizda faqat yangi narsalar 98 dollardan, yana mulk tilliga adashtirmanglar. 98 dollardan yangi tillarimizdan foydalanib qolinglar. Ko'rishingiz mumkin, bu yoq tomon birinchi горбольница kelish. Birinchi горбольница bu yoq tomonda. Bu yoq tomondan Samarqand darvozaga kelasizlar. Samarqand darvozadan. Ha, bu yoq tomon bo'lsa, mana bu ko'rsang, Jar stadioni ko'rishingiz mumkin. Manzilimiz shu дом ni ориентир olasizlar, haddi shu ориентир olasizlar. To'g'risi shu do'konda, to'g'risi mana shu Tillachi yigit do'koni bo'ladi. Bemalol do'konimizga kelib, kumushni assortimenti просто juda ko'p, bomba, hammanglarga yetadi. Tillalarimiz ham assortiment juda ko'p. Hozir kechqurun yana mol kelyapti. Bemalol kelib tashrif buyursanglar bo'ladi. Ertaga 9:00 dan 21:00 gacha ishlaymiz do'konda ham. Kechqurun ishdan chiqib ham kelsanglar bo'ladi. Shu narsalarni aytmayman. Bitta videoga layk bosish esingizdan chiqmasin. Хотя бы kelmaganingizga bitta layk bosib qo'ying, repost bilan. Xullas, kelaverasizlar, do'stlar. Sog' bo'linglar.